Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari, sizlarga Greenleaf korporatsiyamiz haqida qisqachagina ma'lumot bermoqchiman. Ya'ni qanaqa qisqachaki 3-ta kunlik daromadlar haqida ma'lumot bermoqchiman. Avvalambor o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, men Shoira xonim Hamdamova, Greenleaf korporatsiyasining teng huquqli hamkoriman hamda hozirgi kunda direktor statusidagi hamkorlariman. Mana bu korporatsiyamizning nomi Greenleaf deb ataladi, ya'ni yashil barg. Nimaga bu nomni olgan degan savol tug'ilishi mumkin. Bu nom olishining sababi korporatsiyamizga 100% tabiiy bo'lgan kunlik ehtiyojingiz uchun nimalar zarur bo'lsa, barcha narsasini, mahsulotlarini hammasini ishlab chiqaruvchi korporatsiya gigant holding korporatsiya hisoblanadi. Hozirgi kunda mana shu korporatsiyada hamkor bo'lgan insonlar, jamiki hamkorlarimizga o'zlarining YTTlariga, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorliklarini ochib turib, davlatimizga soliq o'zlarini qilayotgan faoliyatlaridan soliqlarini to'lab kelishmoqda. Do'kondorlik huquqlariga ega bo'lishmoqda hamda reklama menejeri huquqlariga ega bo'lishmoqda. Mana shu holatlarda, mana shu imkoniyatlarga ega bo'lishni xohlovchilar uchun mana sizga hozir korporatsiyamiz haqida qisqachagina ma'lumot berib o'taman. Korporatsiyamiz 1998-yil tashkil topgan Greenleaf korporatsiyasi o'zining juda ham katta holding zavodlariga ega, o'zining ofislariga ega, korporatsiyamizdan o'zining plantatsiyalariga ega korporatsiya o'zining ishlab chiqargan mahsulotlarni xaridor, ya'ni sizning qo'lingizga yetib kelgunigacha bo'lgan har bir jarayonni o'z qo'liga olgan. Siz bu yerda mana shu mahsulotlarni olish uchun iminna borib u davlatlarga borib olib kelishingiz shart emas. Sizga o'zi yetkazib olib kelib beradi. Endi korporatsiyamizga hamkor bo'lish uchun nimalardan foydalanamiz? Ya'ni qanday paketlarda, qanday yo'lda siz hamkorlik qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi? Bu joyda siz o'zingiz uchun xohlagan paketni tanlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ya'ni iste'molchi bo'lishni xohlovchilar uchun mana shu joygacha bo'lgan paketlarda hamkor bo'lishlari mumkin. Ya'ni bronza paketimiz bor. Bu paketimizda 1,140,000 so'm bilan hamkorlikni qo'lga kiritasiz va sizga korporatsiya tarafdan 3,200,000 so'm kupon, ya'ni arzonlashtirilgan 3,200,000 so'm sizga darom voucher tashab beradi. Undan tashqari siz kumush paketimizga ham hamkor bo'lishingiz mumkin. Bu yerda 2,280,000 so'm bilan hamkor bo'lasiz. Korporatsiya tarafdan sizga 6,400,000 so'm kupon tashlab beriladi. Undan tashqari siz oltin paketimizda hamkor bo'lishingiz mumkin. Unda siz 3,420,000 so'm bilan hamkor bo'lasiz hamda 9,600,000 so'm arzonlashtirilgan kupon voucherimizga ega bo'lasiz. Endi qarang, hozirgi kunda o'rtacha holatda qilib olingan bizani platina paketimizda bor. Bu paketimizda 4,700,000 so'm bilan hamkorlikni qo'lga kiritasiz va sizga korporatsiyamiz tarafdan 16,000,000 so'm kupon voucherini tashab beradi. Endi siz yana ham katta tadbirkorlikni qo'lga kiritaman deydigan holatingizda bo'lsa, brilliant paketimizda 14,100,000 so'm bilan hamkorlikni qo'lga kiritasiz va sizga 48,000,000 so'm sizga kupon voucherini tashlab beradi korporatsiya tarafimizdan. Korona paketida hamkor bo'ladigan bo'lsangiz, unda sizga 28,200,000 so'm bilan hamkorlikni boshlaysiz va 96,000,000 so'mlik sizga salkam 100,000,000 so'mlik kupon voucherini korporatsiyamiz tarafidan hadya qiladi. Agarda siz haqiqatdan katta tadbirkorlikni qo'lga kiritaman va shu katta tadbirkorlikni rivojlantiraman deydigan bo'lsangiz, sizlarga maslahatim mana shu eng oxirgi paketimizda hamkorlikni qo'lga kiritib, o'zingiz Greenleaf logotipi ostida xohlagan joyingizda do'konlar ochish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz va reklama menejeri holatida ham eng katta daromadga ega bo'lish imkoniyati siz qo'lga kiritasiz. Bu joyda qarang, bronza paketida hamkor bo'lganlarimiz 5%lik daromadga ega bo'lishadi. Mana bu joyda kumush paketiga hamkor bo'lganlarimiz 6%lik daromadga ega bo'lishadi. Oltin paketida hamkor bo'lgan insonlarimiz 7%lik daromadga ega bo'lishadi. Platina paketimizda hamkor bo'lganlar 10%lik hamda brilliant paketida hamkor bo'lganlar 12%likka, eng katta paketimiz, ya'ni korona paketida hamkor bo'lganlarimiz 15%lik daromadga ega bo'lishadi.
Azizlarim, keling endi siz korporatsiya bilan o'rtacha hisobda qanaqa qilib hamkorlikni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Qarang, hozir bizda O'zbekiston aholisi uchun o'rtacha hisobda bo'lgan 4 million 700 ming so'm bilan hamkorlikni boshlagan insonlarimizga qanaqa imkoniyatlar beriladi, ana shuni ko'rib chiqamiz. Sizga avvalambor qaysi paketdan boshlashingizdan qat'i nazar sizga ID hisob raqami ochiladi hamda sizga voucher tashab beriladi. Hozir siz hamkorlikni 4 million 700 ming so'm bilan boshlaganingizda sizga 16 million so'm kupon voucher skidkasi tashab beriladi. Bu holatda siz 50% chegirmada xohlagan korporatsiyaning chegirmaga qo'yilgan xohlagan mahsulotidan olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Sizga hamkor bo'lganingizda siz pasport va 4 million 700 ming so'm bilan shartnomani qo'lga kiritganingizda sizga korporatsiya tarafidan maxsus siz uchun tayyorlangan mahsulotiga ega bo'lasiz hamda sizda mana shu korporatsiyada hamkorlikni kiritib, o'z yo'lga qo'yib, o'z faoliyatingizni yo'lga qo'ygan holatingizda sizga stajist ketish imkoniyatini ham beradi. Bu holatda siz iste'molchi bo'lishingiz mumkin. Korporatsiyada hamkor bo'lgan holatingizda savdo sotig'ini qilishingiz mumkin bo'ladi. Reklama menejerlik qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi hamda do'kondorlik huquqiga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Keling azizlarim, siz 4 million 700 ming so'm bilan hamkor bo'lgan holatingizda ega bo'ladigan imkoniyatlaringiz, ya'ni daromadlaringizni 14 million 100 ming so'm bilan hamkor bo'lganingizda qanaqa katta daromadga ega bo'lishingiz mumkin? Ya'ni betta bir barobar bo'lsa, betta 3 barobar, 28 million 200 ming so'm bilan hamkor bo'lgan holatingizda siz bu daromaddan ko'ra 6 barobar ko'p katta daromadga egalikni qo'lga kiritasiz. Azizlarim, keling endi sizga 3ta kunlik daromadni reklama menejer bo'lgan holatingizda sizga beriladigan 3ta kunlik daromadini ko'rib chiqamiz. Buni birinchisi referral daromadi deb ataladi, ya'ni shaxsiy takliflardan keluvchi daromad. Ikkinchisi binar daromad hisoblanadi, ya'ni siz ikkiligingizni yaratganingizda sizga kelib tushadigan daromad. Uchinchisi bo'lsa liniya daromadi, bu qator daromadi deb ataladi. Keling azizlarim, hozir sizga mana shu siz reklama menejeri bo'lib faoliyatingiz yuritganingizda qanday daromadlarga ega bo'lishingiz mumkin? Mana shuni ko'rib chiqamiz. Mana siz o'zingiz 4 million 700 ming so'm bilan hamkor bo'ldingiz hamda 16 million so'm skidishni kupon, ya'ni arzonlashtirilgan 16 million so'mlik kuponga ega bo'ldingiz va sizga endi reklama qilasiz. Siz o'zingiz ishlatib ko'rgan mahsulotlaringizni ikki yaqin insoningizga reklama qilasiz. Bizani o'zi fitratimizda bor, har bir insonni o'ziga yoqqan narsani har bir yaqinlari bilan bo'lishish holatlari, ya'ni bu narsani biz yaxshi ko'ramiz. Ana shuning uchun korporatsiya tarafidan sizga daromad to'lab boriladi. Endi qarang, siz o'zingiz hamkor bo'ldingiz va mana shu korporatsiyamiz sizga bergan mahsulotlarni ishlatib ko'rdingiz va uni shunaqa yaxshi ko'rib qoldingizki va shu insonlarga, ya'ni o'zingiz do'stingizga va singlingizga bu mahsulotlar haqida ma'lumot berdingiz. Ana shu holatida sizni do'stingiz ham, singlingiz ham mana shu mahsulotlardan o'zlari arzonlashtirilgan narxda olib, ishlatgilari kelib qoldi va ularni siz ofisingizga, o'z ofislaringizga taklif qildingiz. Mana shu holatida bu insonlar ham siz foydalangan imkoniyatlardan foydalangan holatlarda sizga qanaqa daromadlar korporatsiya tarafidan beriladi? Bunda sizga shaxsiy taklifingiz uchun sizga 137 ming so'mdan 2ta beradi. Chunki sizdan keyin 2 inson sizning tavsiyangiz bilan korporatsiyada o'z faoliyatlarini, ya'ni imkoniyatlardan foydalanishga qaror qabul qildilar. Va bundan tashqari sizga ikkiligingiz chap va o'ng tarafingizda bitta-bittadan insonlar hamkor bo'lgani sababli, korporatsiyaning tovar oborotida siz ishtirok etganingiz sababli sizga binar daromadidan 274 ming so'm beradi va sizga qator liniya daromadidan esa 877 ming so'm beradi. Demakki, siz bugun bu ikki insonni yoki birlarini bugun, ikkinchilarini ertaga hamkor qilishingiz mumkin. Mana bu holatida sizga bo'lsa, bir kunda 1 million 425 ming so'm daromad olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi qarangki,
keyingi kuniga, keyingi haftasiga yoki uni farqi yo'q. Keyingi oyiga mana shu imkoniyatdan sizni do'stingiz ham, singlingiz ham foydalanglari kelib qoldi. Bu holatida bu singlingiz ham xuddi sizdek 1 million 425 ming so'm daromad oladilar. Sizni do'stingiz ham xuddi sizdek 1 million 425 ming so'm daromad oladilar. Bu holatda sizga qanday daromad chiqadi? Chunki siz mana bu insonlarning mana shu korporatsiyada hamkor bo'lishlari uchun, korporatsiyaning tovar oborotida rivojlanishi uchun siz ishtirok etganingiz uchun, siz sababchi bo'lganingiz uchun sizga korporatsiya tarafdan endi sizga referentli birinchi taklif, shaxsiy taklif uchun daromad bermaydi. Chunki bularni siz emas, sizni do'stingiz va singlingiz taklif qilishgan. Endi sizga bo'lsa ikkita binar daromadidan beradi. Chunki sizda ikki juftlik turibdi. İkkita binar daromad turidan 274 ming so'm hamda sizni qatoringiz yangi ochilgani sababli sizga 877 ming so'm daromad beradi. Umumiy hisobda siz yana bir kunda 1 million 151 ming so'm daromad olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana bu holatlarda qarang, sizni hozir aytganimdek sizni yangi liniyangiz ochildi. Endi keyingi holatlarda mana bu joydan bir inson hamkor bo'ladi. Mana bu joydan bir inson hamkor bo'lish ihtimoli bor, to'g'rimi? Bu holatda sizga yana binar, ya'ni ikkiligingiz uchun 274 ming so'mdan korporatsiya tarafdan sizga daromad beriladi. Mana shunaqa qilib sizni komandangiz o'zi rivojlanishi boshlaydi. Azizlarim, haqiqatdan Greenleaf korporatsiya juda katta imkoniyatlarni beryapti. Mana shu imkoniyatlardan har biringizni 100% darajada foydalanishingizni, korporatsiya tarafdan inom qilinayotgan, siz uchun berilayotgan daromadlardan, sayohatlardan, avtopromoshinlardan 100% holatda foydalanishingizni sizga tavsiya qilaman. Va har bir insonlarga, har bir dunyodagi har bir o'zini sevuvchi insonlarga xush kelibsiz Greenleaf oilamizga deb qolaman.